Hurmatli fuqarolar, ogoh bo'ling. Poytaxtimizda qor yog'ishi munosabati bilan daraxtlar qalin qor bilan qoplangan. Natijada ayrim joylarda daraxtlar sinib tushmoqda. Avtotransport vositalaringizni daraxtlar tagida qoldirmasligingizni so'rab qolgan bo'lar edik. Shu bilan birga ichki ishlar xodimlari 24 soat davomida har qanday ob-havoga qaramasdan o'z ish faoliyatlarini ko'rib turganingizdek olib bormoqdalar. Hurmatli haydovchilar, yo'lda harakatlanayotgan vaqtingizda oraliq masofani saqlang va keskin harakatlar qilmang.